eng yaxshi ko'rgan musiqa asbobim bu doira. Doirasiz qo'shiq hech qachon bo'lmaydi. Qahramon doda deb juda ham ko'p so'rashadi. Yor ekan siz o'ylasam. Ey ovozing o'chqir, kim ashir aytibdi? Yerga urmanglar bizani. Palim qizim mashib oladi. Yulduzlari ichira aralaydi, asta menga moralaydi. Yas baytayib, o'zi doirasi doirachalgan. Qaniydi qo'shuvchilar ham shunaqa bo'lsa. Doiraning murakkabligini shu yerda bilib qo'yamiz. Okasi qari bir shimim yechib yuborchi deydi. Ulanın ustozi xuddi shunaqa birlashtirib ketgan. Haqiqiy yuragidan gap bo'ldi-da hozir. Bu yurtda allasiz tong otmas. Saf oltin meroslar zanglamas. Bu yurtda allasiz tong otmas. Saf oltin meroslar zanglamas. Chin san'at til millat tanlamas. Chin san'at til millat tanlamas. Sahnalar gardini o'pganlar. San'atdan vaqtini topganlar. Sahnalar gardini o'pganlar. San'atdan vaqtini topganlar. Aylanar charxpalak yil zamon. O'tdilar ustozlar xush zamon. Aylanar charxpalak yil zamon. O'tdilar ustozlar xush zamon. Shogirdlar ko'ksida faxr shon. Guvoh bo'l tabarruk maskanlar. Sahnadan baxtini topganlar. Guvoh shul tabarruk maskanlar. Sahnadan baxtini topganlar. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum yurakdan gapiramizni tomosha qilayotgan qadrdonlar. Bir kun kelib shuncha doirachilar ichida boshlovchilik qilish xayolimga ham kelmagandi, lekin bu baxt bugun nasib etganidan xursandman, shodman. Azizlar, bugun haqiqatan ham hayajonli daqiqalarga, bugun haqiqatan ham jo'shqin onlarga guvohlik qilamiz. Bugun O'zbekistonning eng mashhur doirachilari yurakdan gapiramiz studiyasida jam bo'lishgan. Meni eng yaxshi ko'rgan musiqa asbobim bu doira. Buni qarangki, bugun u o'z isbotini topayapti va bugun uning hamohangligida birga ekanman, baxtiyorman. Azizlar, siz ham bizga hamroh bo'ling. Bu yerda jam bo'lgan ustozlarning barchalari e'tirofga loyiq. Bugun studiyada borligingizdan xursandmiz, baxtiyormiz. Eshitishimizga qaraganda, aynan sizni jamoangiz, aynan doirachilar guruhi o'zbek san'atida o'zlarini oqibati bilan alohida e'tiborga ega ekan. Buning
sıradan başlasak, bu nima uchun Elmurod aka, balki siz boshlarsiz. Ozod bey boy aytdingiz, xursandman dedingiz-ku. Mana sıra hammasi doiradan chetga chiqishmaydi, o'shaning uchun. Yani bu ustozlarimizdan qolgan an'ana bu bizga. Birinchi ustozim ota, keyin ketlaridan To'ychi Inog'omov. Marhum O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist To'ychi Inog'om bo'ladi. Sularni maktabi. Undan keyin biz davom ettirganmiz. 3-chi avlod biz. Ustozadan o'rgangan oqibat, mehr oqibat, kattaga bo'lgan hurmat hozirgacha shu an'ana davom ettirib keladi. Bu faqat bizni hozir to'planishib betga kelishimiz emas bizani. Gap deydi, hashtag deymiz. Bunaqa ulupatlar O'rta Osiyoda, O'zbekistonning o'zida emas. Tojikistonda ham bor shu duorachilarimiz. Qirg'izistonda ham, Qozog'istonda, Turkmanistonda ham bor va O'zbekistonda. O'zbekistonning o'zi har bitta viloyatda kamida 30 doirachi ulpatlar bor. Elmurod aka, bugun san'atdagi boshqa yo'nalishda negadir bu an'ana bardavom emas. Sizni gapingizda nafaqat doirachilar, balki G'iyos Boytoyev ham bor ekan. G'iyos Boytoyev o'zi doirachi doirachilgan. G'iyos aka, siz san'atkorlar bilan ham gapda qatnashasizmi yo faqat doirachilar bilanmi? Doirachilar bilan faqat. Doirachilarga sodiqsiz. Biz haqiqatan ham doirachilarni yaxshi ko'ramiz. Bular juda ham aql. Shundan doiradan boshlaganmiz. Keyin sekin-sekin shu qo'shiqqa o'tib, mana qo'shiqchi bo'lib yuribmiz. Allohga shukr, sizlarga katta rahmat, shu darajaga keldik. G'iyos aka, nima uchun qo'shiqchilarda yo'q bu an'ana? Bor. Yerga urmanglar bizani. Biz mana gap yeganmiz, bilasiz, necha 85lardan 90 nechigacha shu akalar bilan, ustozlar bilan, o'zimiz qatorlar bilan mana yaxshi gaplar bo'lgan, hashtag dedingiz boya. Bo'lgan bizlar ham hozir ham mana yoshlarni yig'ib yuribmiz. G'iyos aka, lekin bora. Keyingi gal biz sizni boshchiligingizda ularni taklif etamiz. Ham doirachilar bilan birgalikda. To'g'rimi? Biz yaxshi ko'ramiz. Doirachilarni yaxshi ko'ramiz. Hammasi odobli. Mana oldimizda yurgan o'zimiz ukalar, mana Ma'rifjon, ko'pchilik doirachilar chalgan yigitlar biladi. Elim aka, siz bilan ham sastab bo'lganmiz, bilasiz, uzoq joylarda. Lekin rahmat hofizlarga, qo'shiqchilarga e'tibor juda kuchli. Bu insonlarda, mana shu doirachilarimizda. Sizlarga ta'zimdamiz. Har doim umringlar uzoq bo'lsin, ahlilikinglar buzilmasin. Sog' bo'linglar. G'iyos aka, ham xonanda sifatida bugun shu doirachilarga qarab, ularni gapida ishtirok etayotgan ijodkor sifatida ulardagi nimalarni alohida e'tirof eta olasiz? Kam qism olishadi deng. Sizni qo'shiqlaringizda doira sozi ishlatilganligi uchun ham menga yoqardi to'g'risi. Usullari boshqacha, bir o'ynoqi, xalqona. Elmurod akam, sizni avval doirachi bo'lganingizni aytmasalar shaxsan men bilmasdim to'g'risi. Hali ham chalasiz-a? Doira chalasizmi? O'zim uchun chalib qo'yaman, lekin Sultobbe xolagan usulingizni aytsangiz chal beringlar. Bitta doira beringlar. Marhamat. Olqishlar bilan taklif etamiz. Marhamat. O'shatdan turib chalaveritam. Mani ustimga yurg'izib yutib ketmang mana. Ip boylashidan bilsangiz bo'ladi mana. Yo, to'g'ri. İp boylashidan bildik mana, ko'rdingiz mi, o'zlar boyladilar. Ha, shu doirachiligidan dalolat beradi. Elmurod aka, bu yerga chiqaylik. Manaqa, o'sha yerda biz tashlashamiz tarafma taraf. Mikrofonni bering o'ziga. Tegirmonni. Ashlama. Tegirmon. As chal turmasa. Tegirmonning charxpalagi aylansin, aylansin. Hayron ko'zli yor yuragi yuragimga boylansin. Ha, gul zorlariga mo'ralasam, gulidor ro'mol boshda. Gul zorlariga mo'ralasam, gulidor ro'mol boshda. Bizni hayron tiltiratgan ana shu qalam qoshda. Hayron tiltiratgan ana shu qalam qoshda. Yalama, hop, mana shinavandini topildi. Endi tushing. Mikrofon doirani ber. G'iyos aka, keling, marhamat, keling. Doira bilan. Qoshu qalam mingdan akang mayda qadamingdan. Akang qashu qalamingdan, akang mayda qadamingdan,
aken araz kılıp öldüresen nazı eleminden aken. İşvelere nazlar bilen bak şimdi özüm öley. Aynı orada kaşları kalk şimdi özüm öley. Gülzar içire aralaydı aslamenge moralaydı. Gülzar içire aralaydı aslamenge moralaydı. Kara kızları süzülüp yüreğimi yaralaydı. Kara kızları süzülüp yüreğimi yaralaydı. Kaşu kaleminden aken, mayda kademinden aken. Kaşu kaleminden aken, mayda kademinden aken. Aras kılıp öldüresen nazı aleminden aken. Aras kılıp öldüresen nazı aleminden hayır, hayır, rahmet. İlmurat Aka, mana Talat Aka, sizlarga katta rahmet. Shu yerga taklif qilganingizlar uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sağ olun. Rahmet sizga. Kelganingiz uchun rahmet. Salomat bo'ling, marhamat. Talat Sayfiddinov, assalomu alaykum. Rahmat. Xush kelibsiz. Sağ bo'linglar, rahmat. Mana shu yerda o'tirgan doirachilar hammasi yuragidan gapiradiganda, o'zimizni bunday qaraganda doirachilarning hammasi juda ko'ngil ochib, haligi san'atni yaxshi ko'radigan, xalqimizni juda hurmat qiladigan, yaxshi ko'radigan, to'ylarga xizmat qiladiganlar hammasi mana shu yerda o'tirishibdi. Hamma doirachilarning xonadonida faqat yaxshilik, to'y bo'lsin, xursandchilik bo'lsin. Talat aka, labbay. Ulug' ustozlarni ko'rgan ijodkor sifatida bugungi davomchilarga qanday baho berasiz, qanday munosabat bildirasiz? Ular kabi bo'lisha olyaptimi? Ularga o'xshashga harakatlar bormi? Albatta, hamma bir haligi san'atkor borki, shu ustozlarga o'xshab harakat qilib, shularni an'anasini davom ettiramiz degan shu haligi bizni doirachilar juda ham ko'p. San'atkorlar doirachilar niyati yaxshiki, iloyim xalqimiz tinch bo'lsin, puli ko'paysin, to'y bo'lsin, to'ylarga borib bizga xizmat qilaylik dedi. O'sha biz xalqimiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Mana O'zbekistondan, O'zbekistonda dunyoda bunaqa yurt bormi? Ha endi mana biz endi 100 dan ortiq davlatda aylandik. Lekin bunaqa O'zbekistonda yurt dunyoda yo'q. Mehmon do'stligi, bir-biriga oqibati, bir-biriga hali xizmat qilish, yordam berish boshqa joylarda yo'q. Bu faqat O'zbekistonda. Doirachilarda ham shu tantanavor kutib olish uchun mo'ljallangan fanfar musiqasi bormi? Doirada ham uni chiqarish mumkinmi? Birinchi doirada chiqqa. Rostdan. Biz hozir ozodlik isboti bilan azaldan o'sha paytlardan dushi do'mbiralar jangdan oldin xalqqa yig'ish oldin chalinga. Mana nomi ham sarboz deb qo'yilibdi. Baravar. Tayyormisizlar? I. Assalomu alaykum. Sağ ol. Marhamat. O'zbekiston Respublikasi xalq artisti, ustoz san'atkor G'ulomjon Yoqubov, xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. G'ulomjon aka, qanday kutib olishdi sizni? Munosib bo'ldimi? Urushda ham bunaqa kutib olmagan. G'ulomjon aka, siz doirachilarning ichida nima qilib yuribsiz? Bularni esini hali endi tanigandan taniyman bularni. Mana Talat aka bilan bizdan kattalar, ular bilan bir necha davlatga birga borganmiz. Qolganlar bilan mana hamma yoshligidan, undan tashqari bular bilan o'sha 20 yil, 25 yildan beri ulfatdaman. Men doirachilarni yaxshi ko'rganman ilgaridan, chunki doirasiz qo'shuv hech qachon bo'lmaydi. Shu qatorda men bularni juda qattiq hurmat qilaman, yaxshi ko'raman, birgalashib choy ichamiz, birga osh yeymiz. Men buning uchun juda minnatdorman, chunki bular mujassam. Qaniydi qo'shuvchilar ham shunaqa bo'lsa. Demak, qo'shiqchilarda doirachilarnikidek oqibat yo'q. Yo'q, unaqa emas. G'ulomjon shunaqa bir ajoyib insonki, ko'ngillari ochiq, kamtarin,
Hafızlar koyup, aynı kulağımcan bitti de. Yine bir tane zeyt koyayım ki, ben yaş kurganım ispatını yedibir ama. Ben 74. yıl oylanganımda, fakat doyramından başlayımız, toyunu diken. Hali gelin ki oturmasından, endi oturup başlayken de, hiç nasılsız, fakat doyranı uz bile. Oşa bile başlayınca bana bile güvah, uz yan barıdı. Bana şu kubları ötüp gitti ulan, Kuda rahmet kılsın. Lakin oşa, şu yüreğde muhabbet barıdan, oşa doyramından başlayken. Hazıram oşa hürmet, hiç paske düşmesinden yukarıya götürülüyor. Kulağımcan eki, bunların cipsliğini, bunların akıbatını sırrı ne dedi böyle? Şimdi bana şu başlıkka, misal için oşa rehberge, oşa misal için üstazge bağlı. Bunların üstazı kudu şunaka birleştirip gitken hemen. Bunu devam ettirişi attı bana Teladeken, bana Hüsam Bey, bana El Murat, Hal Murat, Dil Murat'la hepsi misalini mücessem kılıp, hemen gün bütün resimlülükü bu işi yıkıp, her dönem kongresle utkızışladı. Oşa dedim katlaşamaz. Oşa mücessemli kan gekirip kaldı. Bunu da indi kayıtmıydı. Çünkü bana bunun devamçısı bana yaşlı, bunu elbette devam ettirişledi. Çünkü şu üstaz kurganlar sen bunu kıladı. Ben onunla iş anamam. Oşan için dairecilik sağ olsun, selamat olsun. Umumun yurtumuzda dairecilik kopaysın, kopaysın, kopaysın. Kulamcan Eke, hazır daire coğurluğu da sizinle. Kaysı koştuk izni tinglaştığımız mümkün. Hadi boyunu sonra bu mesela. Hemme hoş edin, hemme. Yarıken siz oynasa. Dildarıken siz oynasa. Yarken siz oynasa, yarken siz oynasa, dildarken siz oynasa, yonga aram yaxşiyam, siz barken siz oynasa, siz hayatım bağrağı, siz köyün şemsirağı, siz hayatım bağrağı. Siz köyün şemsirağı, siz benim için her nefes derkarken siz oynasa, siz benim için her nefes derkarken siz oynasa, yarken siz oynasa. Dildarken siz oynasa, yonga aram yaxşiyam, siz barken siz oynasa, baxtı taxtım siz bilen, tayman axdım siz bilen, işkimiz fesliydi, baharken siz oynasa. Can özingiz, hem yaxşı can özingiz. Mendeki can özingiz, hey, hem yaxşı can özingiz. Dade, siz benim için her nefes. Derkarken siz oynasa, siz benim için her nefes. Derkarken siz oynasam, yarken siz oynasam, dildarken siz oynasam, yarken siz oynasam, dildarken siz oynasam, yonga aram yaxşiyam, siz barken siz oynasam. Ne bereket abiyle. Ahmet. Hayır. Salamat boli. İşçimizga qaraganda sizlarni gapingizda marhum hamkasblaringizni farzandlari ham qatnashar ekan, ularni o'rnini bilintirmaslik uchun, davom ettirish uchun Husan aka sizdan eshitsak, marhamat, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Husan Nosirov.
Ustozimiz rahmatli G'ofir Inog'om, To'chi Inog'om ukalari, ukishini farzandlari bizam bilan gapni mana shu davramizda qatnashib turadilar. Ustozimiz bizani Rustam Mubaydillayev rahmatli o'g'illari Shokat degan do'stimiz bo'lardilar rahmatli. U kishining ham farzandlari otalardan keyin bizni shularni jalb qilgan bizni o'zlari xohishlarimdan bizani upatda ishtirok etishadi. Menimcha bu e'tirofga loyiq oqibat va uni olqishlab qo'yamiz. Ko'z tegmasin. Bardavom bo'lsin. Sizlarni davrangizda o'ziga xos askiyalar ham bo'lar ekan. Chiroyli bir hazil, huzul. Ustozimiz. Aha. Xolmurod aka, assalomu alaykum. Xolim qizim ashi bo'ladi. Arava qovunni olib kelib tashlaydigan shu deyapman. Tushirmaganimga xursand bo'ling. Tushirmaganiga xursand bo'ling aka qovunni. Uni olib qochishingizni bilamiz har doim. Xolmurod askiya boshlagandan beri mamasi duo kala ham kemi qo'ydi Toshkentga. Ayya. Xolmurod aka, shu bizni ko'rsatuvimizdan bitta askiya qilamizmi? Yurakdan gapiramiz. Yurakdan gapiradigani bor, bir xillarni so'rayman, o'pkadan ham gapiradigani bor. Xolim aka, uni ichida men javob beraman. Uni ichida yo'qlari ham bor. Xolmurod aka, menga ko'rsatuvda gapirsangiz, yuragi og'rib qoladi buni. San'at aka, bitta voqeasi esimga tushib qoldi. Har kuni menga telefon qilib, ertalab boshlig'ini rolini o'ynardilar. Ha, Nodirboy, yaxshimisan? Yaxshi, aka. Ishxona tinchmi? Ha, tinch. Hamma keldimi? Hamma keldi. Ana ish nima bo'ldi? Ha, mana shunaqa bo'ldi. Mana ish yo'q, ana mana shunaqa bo'ldi. Bu har kuni shu gap. Bir gal ikkalamiz garajkoy telefondan gaplashib tursak, bir qiz ulanib qoldi. U qizcha bir ajoyib qiz ekan, juda ham ko'rgim kelyapti-da. Juda ham endi tarbiyasiz bor ekan. Ko'ryapti, ikkita erkak gaplashyapsak, Feruz deb bir 10 marta Feruz deb o'rtog'ini qidiryapti. Shunda san'atlar ekan, u qiz xafa bo'lmasin deb, hozir sinim, hozir deb yo'talib yubordilar deb. Mushkin yel qoshing, hayratim. Birdan maqom etib ketsalar, ani qiz aytadiki, "Ey, ovozing o'chkir, kim ashir etyapti?" dedi. Fursatdan foydalanib, men bir rahbariyatdan bitta iltimosim bor. Mana iltimosimga sizlar ham qo'shilsanglar kerak. O'zbekiston bo'yicha juda ham musiqa bilan bog'liq maktablar ko'p. Qahramon akamlar butun umrlarini O'zbekistonning san'atini rivojlanishiga bag'ishlagan odam. Shuning uchun shu musiqaviy maktablardan bittasiga Qahramon Dadayevni nomini bersa. Haqiqiy yuragidan gap bo'ldi-da hozir. Doirachilar hammamiz bilamiz, u kishi endi doirani qo'lga olganda doira xuddi haligi muzikadek bo'lib ketardi-da. U qochirimlarni endi u bir eshitsiz endi o'tirgan odam ham bir Qahramon ekanmi haligi qochirimlarni eshitib mazaxlardi-da. Qahramon Dadayev deganda aniq vaqtini aytmayman-u, 60-chi yildan keyin doira san'atida o'z maktabini yaratgan inson bu. Butun dunyo biladi bu insonni. Bu yerda ko'p do'stlarimiz ko'rgan, chet ellarga borganda Qahramon Dadayev juda ham ko'p so'rashadi. Men o'zim tutushi davlatda guvohi bo'lganman. Qahramon Dadayev bormilar, hayotmilar? Qahramon Dadayev butun dunyoda sozandalarga beriladigan ulug' maqom bor. Maestro degan. Shundan nomga sazovor bo'lgan inson bu. Qahramon Dadayev nafaqat doira san'ati, uni yurishtirishi, sahna madaniyati, odob-axloq o'rnak bo'ladigan jihatlari juda ko'p bo'lgan yoshdagi. San aka, maestro nomiga ega bo'lish uchun qanday san'atkor bo'lish kerak? Kimlarga beriladi o'zi? Bu butun dunyo tan olish kerak. Butun dunyoga mashhur bo'lgan doira bo'lgan. Xolmurodga bersa bo'ladi. Hozir siz turli davlatlarda bo'lganingizni va u yerlarda Qahramon Dadayevni tanishini aytib o'tdingiz. Hozir oramizda professor Ilhom Ikromov ham borlar va ularning shogirdlari eshitishimizcha Grand Prix yutib Angliyada tahsil olayotgan ekan. Albatta, sharq musiqa chorvasining durdonasi bu doira. Va musiqasining eshigini ochuvchi kalta ham doira hisoblanadi.
Keyingi 10 yılda doğrularımız ne fakat sahneye çıkış, ilim sahasında hem ülken yüklüğe erişti. 1935 yılda şu 10.000 adam sığadığın stadyonda baba kalanımız, pir ustalım, ustalım kamilip, ağır ketel boşluğa karamasından çıkıp sahneye zap etkildi. Ve altın medalini alıp apke geldi Toshkentga. Bana 2 yıl oldu ki, yakın bir talebemiz, juda katta bir muvaffaqiyatga erişti ki, katta dünya tanlovidan o'tirib Grand Prix mukofotini yutdi ve London'da 3 yıl o'qishga o'zining sertifikatini oldi bu magistrlik dissertatsiyasini, doktorlik dissertatsiyasini Angliyada yoqlab keladi. Salomat bo'linglar. Qo'shuvchilar doirachi bo'lgan, ko'pi doirachi boshlagan. Kamoliddin Rahimov men ko'rganman, Abdurashid Vohidov bilan Toshkentga qopqara kichkina yigit bo'lib doirachi chalganda vang'illab chalganini bilaman. Keyin qo'shiqqa o'tgandan keyin qo'shiqqa o'tib ancha yillar o'tib ko'p qo'shuvlar ijrot Kamoliddin Rahimov bo'lib ketgandan keyin bir kun yig'ilishda o'tirishda gaplashib qoldik. Kamoliddin aka qalay doirani olinsa to'xta to'xta. Ovozim sal xiralashsa, ovozim sal chiqmayotganday bo'lsa doirani olaman deb artaveraman u yoqdan bu yoqdan. Doira, masalan, usul bize Tuğçe kemi, Xudo rahmatsiz, ustozimiz Tuğçe kemi, shogirdlarimiz, ustozimiz, shogirdlari bo'lgan. Undan tashqari, mana Doda Xo'ja kemi maktabini olgan rahmatli akam, maqom oson narsa emas edi. Masalan, 32 taktali, taktlik usullar bor. Muhammad usullari bor. Masalan, o'shandan bittasini iltimos o'zingiz chalib bersiz, bitta usul. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Nechta taktli bo'lsa ham. Mana hozir doiraning murakkabligini shu yerda bilib qo'yaman. Muhammad usulini chalib beraman, 16 takt. Yani bu aşılı yolda kele, sarah var rast diye ne aşılamız var diye. Birinci taranasın oldu yani onlar taksiyle. Bu da Muhammed Koşab. Bana ben üçlü yaptım. Hammamiz umrimiz maqom san'ati bo'yicha san'atga o'xshagan umrimiz boqiy bo'lsin. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Rahmat, marhamat. Musiqa san'atida aranjirovka degan tushuncha bor, to'g'rimi? Biz bilgan musiqa u sayqallanadi, go'zallashadi, zamonaviy effektlar bilan boyitiladi. Buni qarangki, doirachilarda ham bugun zamonaviy ohanglarni, usullarni birgalikda guvohiga aylanishimiz mumkin. Hozir aynan yosh avloddan biz shu taqdimni tomosha qilamiz. Marhamat!
Doirada nota var mı? Var. Bu judayam ko'plab bahsga sabab menimcha ko'p tinglovchilar doirada nota yo'q deb bilarkan. Aslida qanday? Agar muzika sistemasida 7 ta muzika pog'onasi bo'lsa, do re mi fa sol si bo'lsa, doirada 2 ta pog'ona bak bum. Buni notaga solish juda murakkab. Lekin ijroda, jiloda bu murakkab megabaytlarga bo'linib ketadigan narsa. Qahramon akam qo'llarida ishlagan doira juda katta bir mahorat, texnika. Bularni notaga tushirish oson bo'lmagan, lekin birinchi bo'lib buni Uspenskiy, Mironov kabi rus olimlar izlanishlar olib borishgan, lekin 1952-yilda musiqashunos olimimiz, san'at arbobi Ilyos Akbarov doira chizig'ini bir chiziqlik uslubiyatda yozib qoldirdilar. Demak, bak bum tizimini 1956-yilda shu Tashkent davlat konservatoriyasidagi professori Ashot Ivanovich Petrosyan 4 chiziqlik nota tizimini yaratganlar. O'sha tizim hozirgi kunga qadar eng yagona, eng dolzarb, murakkab bo'lgan sistema bo'lib, barcha doirachilarimiz o'sha nota tizimidan bilim oladilar va doira saboqlarini o'qib keladilar. Salomat. Salomat bo'ling. Rahmat. Doirachilar umuman musiqachilar, asosan san'atkorlar bilan, ya'ni qo'shiqchilar bilan ishlashadi va u yerda qiziqarli voqealar ham bo'lishi mumkin. Elmurod aka, ularni sizdan eshitsak. 1980-yilda endi Bahar ensemble işliyim Hasanboy degan dostum var, bana ustaz Gopar Azim bu oğlu. Çöktü, çalateke bana oğuzlara oturttılar, süzüşke bana diye bok kaldılar. Çomülüşke yani. Kelele ve ülkelerim, süzüşke barlarım, fizikçi zor böyle selle. Sahnege kametin zor böyle oğuzlar, bargallarge bir ay bu yani. Bir ay içinde haptesi iki mertte bargen olsa, on günden barba geldi oğuzlar. Her günü maktandılar bize ya. Zaka samaleyeni ustaz, hop hop dup koyurduku. Orada konsert bo'lib qoldi, Xalqlar do'stligi saroyida. Endi kiyimimiz bir xil, 5 ta doirachi chalishimiz kerak, ko'yna bitta qaravargamda boshqa. Va Hasanboy bilan kine o'tirsak, "Men senlarga nima dedim?" deb taradak ham kelib qoldilar. Hansin. Sizga bu qara ozganimmi? Yo'q dedik, o'zi o'zgarish yo'q. Yo'q. Mana shimimni qaralaring, katta bo'lib shunda qarsi bir qarich katta. Shimlar katta bo'lib qopti. Hasan bilan qarab qoldik. Rostan ham ozim tilabsam Qahramon akam kelib, akasi qari bir shimim yechvorchi deydi. Qahramon akam shimini kiyvorgan ekan. To'ycha akamning nomida doirachilar ansamblida yiliga 50-60 talab bolalar doirachi bo'lib shakllanib chiqqan. Bular hammasi doirachi bo'ladimi? Degan savollar ham tug'ilgandi. To'g'ri, to'g'ri. Lekin doiraga, musiqa san'atiga mehr qo'ygan bolalardan yomonlik chiqmaydi, bilasizlar. Bu bolalarning ichida, masalan, doira chalmasa ham boshqa kasb egalari, doktor, yoki o'zi olim, shunaqa yigitlar bor. Men oramizda ham o'tiribdi, shu pensiyaga chiqib, boshqa sohada ishlab, lekin doiradan qaylam ketmagan. Doirani hozir agar bir chaldirib ko'rsangiz, bir usul chaldirib ko'rsangiz, chal berishadi. Siz huquqni muhofaza qilish organlarida ishlagansiz-a? Doirachi emassiz o'zi. 20 yildan oshiq mobaynida huquq muhofaza qilish idoralarida ishladim, lekin san'atga bo'lgan ishtiyoq juda ham baland. 2010-yilda ishxonadan Xitoy Xalq Respublikasini ularda vazirligi bor, jamoat xavfsizligi vazirligi, o'sha yerga bizani katta bir konferensiyaga taklif qilishdi. Ularni o'zini milliy cholg'u asboblarini chalib bizani kutib olishdi, boshqa qilishdi va Uyg'urlarda daf degan, ya'ni bizani doiraga o'xshagan bor, daf deydi. 2-3tasini olib turib, men ijro qilib berdim. Bizga ham hozir chalib bera olasizmi? Salomat bo'ling, rahmat. Bugun farzandini doirachi bo'lishini istagan ota-ona uni ustozga olib boradi, doira chalishni o'rgatish uchun. Qanday talablar bor, qanday shartlar bor? Doirani hamma ham cho'layermaydi. Doirani yuragida uti bor, bilagida kuchi bor insonlar cho'ladi.
Azizler, biz bugün yürekten gapiramiz dasturida zarb qadrini bilganlar, zarb dardini bilganlarni taklif etdik va ulardan go'zal kuylarni, yoqimli ohanglarni birgalikda tingladik. Navbatdagi taronani esa bayram tuhfasi sifatida mustaqilligimizning 31 yillik shodiyonasiga qarshi oling va biz siz bilan xayrlashmaymiz. Yana diydor ko'rishguncha, salomat bo'ling.